bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Bunaqa holatda sovg'a so'rashsa berilmaydi. Ularda yaxshilik, boshqa paytlarda yaxshilik, masalan, ma'ruf qilinaveradi. Lekin aynan o'sha kuni ularda diniy bayrami uchun sovg'a berilinsa, ularda diniy bayramini olqishlash va o'shani quvvatlashlik bo'ladi. Dinga tegishli bo'lgan narsalarda unga yordam berilmaydi. Bu ma'siyat bo'ladi. Shuning uchun, masalan, ular pul so'rasaki, kanisamizda bir joyida bir siniqlik bir nima bor edi, shuni bir tuzataylik ber desa, pul berilmaydi kanisani tuzatishga. Ammo aytsaki, masalan, ishchi kelib turib, meni xotinimni mazasi bo'lmay qoldi, masalan, operatsiya qilish kerak qoldi, pul bering desa, bersangiz yordam bo'ladi. Ya'ni unga o'zi davolatish uchun yoki ovqat yeyishlik uchun boshqa bir moddiy yordamlar berishlikingiz boshqa, uni diniy quvvat berishlikingiz boshqa bo'lib qoladi. Alloh taolo aytadiki, inna dina indallohil islom. Din Alloh taoloning huzurida maqbul bo'lgan din islom dini. Demak, biz faqat mana shu diniy narsalarga tegishli bo'lgan narsalarda ular pishirgan ovqatlarni ham yemasligimiz, ularni qilgan ishlarga yordam bermasligimiz kerak bo'ladi. Agar o'sha narsalarda aralashsak, bunda diniy narsalarda ularga yordam berishlik bo'lib qoladi, shariatga xilof ishlar bo'ladi bunda. Ammo boshqa narsalarda odamgarchilik, muomala, yordam, bunda albatta bir o'sha yaxshi muomaladan hech qachon to'xtamaymiz. Ularga hadiya bering, yaxshilik qiling, ularga bir qancha imkoniyatlar qilib berib, islomning go'zalligini, yaxshiligini ko'rsatgan sari ular mana shu narsani ya'ni ham islomga bir moyillik ortib boraveradi. Shuncha yaxshiligingizni qilib, aynan o'sha kuni, "Yo'q, men bunga yordam bera olmayman, bu narsa bizning dinimizga to'g'ri kelmaydi" desiz, o'sha odam ham yana bir da'vat bo'ladi, yana to'xta, bu odam o'zi bir baxillikdan qilmayapti, yo dinni yomon ko'rishdan qilmayapti. Bu demak, o'zini diniga amal qilyapti deb tushunadi. Bu ham uni bir yana ham bu dinga, ya'ni islom diniga qiziqishligiga, bir yana ham bir fikr yurg'izishligiga bir turtki bo'lib qoladi. Vallohu a'lam.